Nega sherni hayvonlar shohi deymiz? Sherning ish uslubi. Ko'pchilikni bir savol qiziqtiradi. Nega sher hayvonlarning shohi hisoblanadi? Axir sherdan kattaroq quruqlik hayvonlari va undan yirikroq yirtqichlar ham bor, lekin shoh deb aynan sherni ko'rsatadilar. Men bu savolga javob berishga harakat qilaman. Siz esa boshqa qiziqarli videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling va like tugmachasini bosing. Sherlar to'dasi odatda 20 tacha vakildan iborat bo'ladi. Ov qilish va naslni davom ettirish vazifasi sher xonimlarga, hududni va to'dani himoya qilish esa erkak sherlarga yuklatilgan. To'da har qanday quruqlikdagi hayvonlarni, jumladan fil, karkidon, begemot, timsoh va boshqa yirik hayvonlarni ham ovlashi mumkin. Bunday yirik yirtqichlarning uyushmasi ularni yer yuzidagi eng qudratli kuchga aylantiradi. Sherlardan boshqa fil va karkidonga qarshi tura oladigan jonzotning o'zi yo'q. Og'irligi 1 tonnadan ortiq bo'lgan timsoh ham ularga dosh bera olmaydi. Ovda asosan urg'ochi sherlar qatnashadi, lekin o'lja katta bo'lsa, erkak sher ham bosh qo'shishi mumkin. Ba'zida ov uzoq cho'zilishi mumkin. Xuddi mana bu jirafa bilan bo'lgani kabi. Sherlar uning bo'yniga yeta olmayaptilar. Jirafa esa charchagunicha hayot uchun kurash olib boryapti. Yakunda to'da boshi hal qiluvchi so'zni aytdi va naslning bir necha kunlik rizqi ta'minlandi. Ko'pchilik sherni ov qilmaydi yoki unchalik yaxshi ovchi emas deb hisoblaydi. Ammo bu noto'g'ri tushuncha. Ular aslida zo'r ovchilardir. Hatto jirafa kabi katta o'ljani ham tanholikda yengishi mumkin. Ma'lumki, jirafa yer yuzidagi eng daroz hayvon hisoblanadi. Lekin bu ularning hayvonlar shohi uchun kechki ovqat bo'lmasligini ta'minlay olmaydi. Sherlar ko'pincha bu hayvonlarni o'lja sifatida tanlaydilar. Oson o'lja sifatida esa ularning bolalarini tanlashi mumkin. Timsoh yirik jussali yirtqichlardan biridir. Sherlar va timsohlar Afrika kengliklarida tez-tez to'qnash keladilar. Timsohlar suvda hukmronlik qiladi, ammo quruqlikda sherlar bor. Sher ovqatlanayotganda timsoh aralashmay turgani ma'qul. Aks holda u hayvonlar shohining g'azabidan bahramand bo'lib oladi. Timsoh va sher bir-biriga jiddiy shikast yetkazishi mumkin bo'lgan ikkita xavfli yirtqichdir. Lekin sherlar ko'pincha to'da bo'lib yuradilar va doppi tor kelganda sheriklarga suyansa bo'ladi. Yarador timsoh esa faqatgina boshqa och timsohlarning o'ljasiga aylanishi mumkin. Shuning uchun timsoh ortga chekinadi. Sher esa xushxo'r yemishdan lazzat olishda davom etadi. Bu qirollik hayoti emasmi? Ba'zan bu ikki raqib bir-birlaridan o'ljani tortib olishga harakat qilishadi. Odatda bunga sher muvaffaq bo'ladi, chunki quruqlikda ularning ustunligi muqarrar. Vazni og'irligiga qaramay, sher juda ham kuchli. Qarang, 1 tonna tosh bosadigan ulkan jirafani qanday sudrab ketyapti. Hayratlanarli qudrat. Ba'zida sherlar to'dasi suv havzalaridan uzoqlashib ketgan timsohlarni ham ovlashga qarshi emas. Suv hukmdorlari quruqlikda o'z tezligini yo'qotadilar va epchil sherlar tezda timsohning zaif tomonlarini topib oladilar. Chalqancha ag'darib olsa kifoya. Oshqozon qismida teri ancha yupqa va uni tishlash sherlarga qiyinchilik tug'dirmaydi. Afrikaning eng xavfli hayvonlardan yana biri bu begemot. Ularning og'irligi 4 tonnagacha bo'ladi va o'limga olib kelishi mumkin bo'lgan jarohatlar yetkazishga qodir. 30 santimetrli tishlari bor bu hayvonlarning tabiati oldindan aytib bo'lmaydi, lekin aksar hollarda tajovuzkor bo'ladilar. Uning tajovuzkorligi hayvonlarning shohi yoki uning to'dasi hujumiga uchraganda omon qolishga bo'lgan urinishga aylanadi. To'dadagi yirtqichlarning soni ko'pligi va sherlarga nisbatan qo'rquv begemotni ortga chekinishga majbur qiladi. Agar u suv havzasiga yetib olsa, qutilib qolishi mumkin. Lekin najot hududi uzoqda bo'lsa, tez orada bardoshi tamom bo'ladi va sherlarning navbatdagi o'ljasiga aylanadi. Begemotning terisi qalin va tishlash uchun qulay emas. Shuning uchun uni ovlash sherlar uchun zerikarli yumushdir. Uzoq vaqt davomida orqasidan tishlab azoblaydilar. Sababi bo'ynidan bo'g'ish deyarli imkonsiz ish. Shuning uchun begemot ovi bir necha soat davom etadi. Bu vaqt ichida begemot holdan toyadi va olingan jarohatlari tufayli yerga yiqiladi. Endi kimdir uni qutqarib qolishiga umid qilish mumkin xolos.
Bunda yirik hayvonni ovlash to'da uchun har doim diqqatli bo'lishni talab qiladi va xavfsizlikka katta e'tibor beriladi. Urg'ochi sher, agar u ovda qatnashayotgan bo'lsa, erkak sherga yetakchilikni topshiradi. Chunki u kuchliroq va qurbonning masalasini yolg'iz hal qilib qo'yish ehtimoli yuqori. Zero sher qo'rquv bilmas jonivordir, ayniqsa ovqat mahalida. U qorni to'ymaguncha hatto undan bir necha baravar kattaroq bo'lgan xavfli jonivor yaqinlashsa ham o'ljasdan voz kechmaydi. Bu yerda begemot ovqat paytida hayvonlar shohini bezovta qilmaslik maqsadga muvofiq ekanini tushundi va nari ketdi. Qo'rqmaslik bu hamma hayvonlarga ham tortiq etilmagan fazilat va ulardan biri sherdir. Mana bu tasvirda siz quruqlikdagi eng yirik jonivorning qanday qilib hayvonlar shohini haydashga harakat qilayotganini ko'rishingiz mumkin. Ammo bu safar sherning u bilan o'ynashga ishtiyoqi yo'q edi. Ogohlantiruvchi o'kirish bilan bugun kayfiyati yo'qligini namoyish qildi. Ammo bu filni to'xtata olmadi va u sherni qo'rqitish uchun ikkinchi urinishni amalga oshirdi. Bu ham natija bermadi va fil endi u bilan boshqa o'ynashmaslikka qaror qildi. Sherlar ko'plab yirtqichlar singari xuda behuda hujum qilavermaydi. Faqat qorni ochganida harakat qilishga tushib qoladi. Ochlik ularni ovga chiqishga majbur qiladi. O'lja tanlashda ular eng zaif yoki himoyasizni topishga harakat qilishadi. Bunday o'lja ovni osonlashtiradi. Shuning uchun ko'pincha katta bo'lmagan jonivorlar sherlarning yemishiga aylanadi. Yosh fillar ham bundan mustasno emas. Kichik filni taslim qilish birmuncha osonda. Orqa tomondan hujum qilish asosan sherlar tomonidan qo'llaniladigan eng xavfsiz ov shaklidir. 2 yoki undan ortiq yirtqich birga bo'lganda bu ov turi ko'proq qo'llaniladi. Bir yirtqich sezdirmasdan yashirincha yaqinlashib, orqadan hujum qiladi. Ushbu usul ayniqsa yirik hayvonlarni, masalan, filni ovlash uchun qo'l keladi. Voyaga yetgan fillarga kelsak, kunduzlari sherlar ularni chetlab o'tadi. Kechasi esa sherlar ma'lum afzallikka ega. Bu ularni tunda ko'ra olish qobiliyatidir. Fillar esa aksincha tunda yaxshi ko'ra olmaydilar. Kryuger milliy bog'ida voyaga yetgan fillarni ovlashga moslashgan sherlar to'dasi qayd etilgan. Kechasi ular fillar galasini topib, bitta filni ajratib olishadi. Keyin esa orqa tomondan hujum va ko'p soatli jang. Yakunda barchasi sherlar to'dasining g'alabasi bilan tugaydi. Sarosimadagi fil dushmanlar to'dasidan qochishga harakat qiladi. Lekin ko'p sonli sherlar jangning natijasini hal qiladilar. Endi to'da kamida bir hafta to'yib ovqatlanishi mumkin. Tungi fil ovi kam uchraydigan noyob hodisa emas. Sherlar vaqti-vaqti bilan fillarga hayvonlarning shohi kim ekanligini eslatib turishadi. Ota-onasidan uzoqlashgan yosh fillarga esa kunduzi ham hujum qilsa bo'laveradi. To'g'ri, filni taslim qilish oson emas, lekin bu ularni uzoq vaqt davomida yegulik bilan ta'minlaydi. Ha, faqat shergina eng yirik quruqlik hayvoni go'shtidan tatib ko'rishni o'ziga eb bilishi mumkin. Ular har qanday jonzotni mahv etishi mumkin va bu to'da sher tomonidan boshqariladi. Shuning uchun ham sher hayvonlar shohi deb tan olingan. Bu shohning o'kirishi 5 kilometrdan ham eshitiladi. Tabiiyki, boshqa hayvonlar bu narani eshitib qo'rquvga tushadilar. Ammo bu shovqinning o'z ma'nosi bor. U hududning egasi borligi va to'dani munosib shoh boshqarayotganini bildiradi. Savannani kezib yurgan va to'da yetakchiligi uchun da'vo qilmoqchi bo'lgan boshqa sherlar kurash osonlikcha kechmasligini shu tariqa tushunib oladilar. Ko'pchilik sherlar asosan uxlashadi va bekorchilikni xush ko'radi deb o'ylaydi. To'g'ri, lekin faqat to'da boshi ko'p uxlaydi. Ammo mana shunday uxlab yotguncha yosh sherlar to'da boshi martabasigacha bo'lgan qiyin yo'lni bosib o'tadilar. To o'zlariga munosib guruhni shakllantirguncha to'dadan quvilishdan tortib to yolg'iz ov qilishga moslashishga bo'lgan murakkab jarayonlarni boshdan kechiradilar. Kuchli raqobatdan barcha sherlar ham o'ta olmaydilar. Bir sher o'rtacha 3 yil to'dani boshqarishi mumkin va bu vaqt davomida muntazam ravishda to'dani himoya qilishi hamda boshqa navqiron sherlarning taxt uchun kurashini bostirishi kerak. Albatta, u bunga chin dildan bor kuchi bilan intiladi. Lekin ba'zida bir paytlar to'dadan haydalgan va o'z qirolligini tuzish yo'lida sargardon yurgan birodar sherlar hujumiga uchraydi. Bunday jangda kuchlar teng emas. To'da boshi qanchalik chapdast bo'lmasin, ortga chekinishga majbur bo'ladi.
Ba'zida bir guruh sherlar sardorni soatlab qiynoqqa soladilar. Shu kabi mahoratlarda sher ko'plab jarohatlar orttirib oladi. Ular asosan umurtqa pog'onasi va oyoq qo'llarida bo'ladi. Uning kelgusi hayoti xavf ostida qoladi. Chunki endi bunday jarohatlar bilan ov qilish qiyin va ko'p hollarda sher umrining eng gullagan chog'ida halok bo'ladi. Mana sizga hukmdor bo'lish mashaqqatlari. Yana savolga qaytamiz. Nega sherni hayvonlar shohi deb atashadi? Aniq ravshan javob yo'q. Lekin sher bu unvonni gladiatorlar janglari shuhrat qozongan ko'hna sivilizatsiya paytida olgan deb taxmin qilishimiz mumkin. Qadimgi Rimda dunyoning turli chekkalaridagi yovvoyi hayvonlar gladiatorlar janglarida qatnashish uchun olib kelinardi. U yerda fillar, yo'lbarslar, karkidonlar va sherlar bellashardilar. Kimdir bu janglarda yo'lbars yoki boshqa hayvonlar g'alaba qozonganini aytadi. Chunki ular internetda yoki biron bir joyda yo'lbars sherni qanday mag'lub etgani haqida yozilgan maqolani o'qishgan. Lekin internetdagi matnni har kim ham yozishi mumkin. Ammo qadimgi Rim, Yunoniston, Misr va boshqa xalqlarning ko'hna sivilizatsiyalari jamoatchiligi faqat sherni eslaydilar. Ular uchun sher bahodirlik, jasorat, kuch va qudratning timsoli hisoblanadi. Shaxsan men sher boshqa hayvonlar bilan bo'lgan janglarda mag'lub bo'lgan deb o'ylamayman. Aks holda qadimgi dunyoda ularni bu qadar hurmat qilib dostonlar yozmagan bo'lardilar. Sherlarning mag'rur qiyofasini o'z ramzlari, timsollari va bayroqlarida aks ettirmasdilar. Xalqlar mag'lublarni emas, g'oliblarni olqishlaydi. Aynan shu sababli ham qadimgi dunyoda hayvonlar shohi unvoniga sher munosib ko'rilgan. Siz bu borada qanday fikrdasiz? Nima uchun sher hayvonlar shohi deb hisoblanadi? Javobingizni izohlarda yozib qoldiring. Buguncha esa bori shu. Video yoqqan bo'lsa unga like bosishni va Expert Mediaga obuna bo'lishni unutmang. Bu kanal rivojida muhim ahamiyatga ega. Tomosha qilganingiz uchun rahmat. Ko'rishguncha do'stlar.